Hacılar, siz benim yurtum telekanalda aman aman dasturunu tamaşa qilyapsiz. Bugün biz studiyamızga Sharq Yulduzi jurnali baş muharir o'rinbosari, iste'dodli shoir Aziz Saidni taklif etganmiz. Aziz aka, avvalambor xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Xush ko'rdingizlar. Bugun o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 30 yil to'ldi. Aytingchi, tilning millat hayoti va taqdirida o'rni qanday? Avvalambor tomoshabinlarimizni mana shunday bir ulug' bayramimiz bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Dunyodagi hamma xalqlarda ham, millatlarda ham til bayrami degan narsa hammasida ham yo'q. Biz uchun buni juda qadrliligi, millatimiz uchun juda ham bir muqaddasligini sababi tilini bir necha marta yo'qotib, qayta tiklab olgan millatlar uchun, xalqlar uchun tilning qadri bir necha barobar yuqoriroq bilinadi-da. Biz tariximiz davomida juda ko'p bosqinlar, juda ko'p urushlarni ko'rganmiz. Yaqin o'tmishimizda ham shu tilimizga berilmagan haqqlar har birtamiz yuragimizda og'riq edi va mana 30 yil bo'ldi tilimizga davlat maqomi berildi. Bu til millat ruhi, millat bormi, xalq bormi, uni tilidan, tilini borligidan, tilini boyligidan tilini nahosatidan darajasi shundan bilinib turaveradi va uni qadimiyligidan. Bizning tilimiz ham nasa urug'ning yenishi yodgorliklaridan boshlab va uni bir joyga jamlanishi Mahmud Qoshg'ariyni divoni lug'ati turkidan poydevor qo'yilgan deylik jamlanishiga. Undan keyingi o'tgan hamma allomalarimiz, barcha buyuk shoirlarimiz, yozuvchilarimiz, Navoiy deymizmi, Bobur deymizmi, undan keyingi o'tgan buyuk yozuvchilarimiz, shoirlarimiz deymizmi, mana shu til degan xazinani bular shu paytgacha misqol-misqollab dur gavharlarni xuddi bir joyga yiqqanday yig'ib, mana shunday bir xazinani bugungi kunga bizga yetkazib kelishgan. Har bir xalq o'zini qalbidagi tuyg'ularini faqat o'zini tilida go'zal, o'zini tilida samimiy, o'zini tilida yuragidagi quvonchini ham, g'am va tashvishlarini ham faqat o'zini tilida mukammal izhor qila oladi. Bayon eta oladi. Albatta bu degani boshqa tillarni o'rganish kerak emas degani emas. Bu boshqa tillarni qancha ko'p til bilsak, bu bizning boyligimiz shunchalik oshadi. Mana hozir siz faoliyat olib borayotgan Sharq Yulduzi jurnali misolida ona tilimizdagi o'sha so'z boyligini boyitishdagi amaliy yutuqlar misolida nimalarni ayta olasiz? Har qanday tilni keyingi avlodlarga tashiydigan narsa bu adabiyot bo'ladi. Adabiyot alladan boshlanadi. Keyin ertaklar, badiy asarlar, biz rivoyatlar eshitamiz, dostonlarimiz, mana xalq dostonlarimiz bor. U bizning mumtoz adiblarimizni asarlaridan tashqari xalq dostonlarimiz, rivoyatlarimiz, qissalarimiz mana shular butun tilimizni, butun jozibadorligini o'zida aks ettirgan. Sharq Yulduzi jurnali mana shunday badiy asarlarni berib boruvchi bir doimiy chiqadigan kitob deyish mumkin. Mumtoz adabiyotimizga doir, ham zamonaviy adabiyotimizga doir, ham ilmiy bolalar adabiyotiga, publitsistikaga doir juda ko'p asarlar mana shu o'zbek tilini boyliklarini o'zida namoyon qiladigan asarlar va tilimiz bilan, adabiyotimiz bilan bog'liq muammolarda ham olib chiqadigan, o'shani yechimlarini topadigan bir vosita deb bilaman. Tilni o'rganish uchun lug'atlarni ham yodlash mumkindir. Lekin lug'atlarni yodlash bir yo'l bo'ladigan bo'lsa, badiy asarlar, badiy kitoblar orqali o'zlashtiriladigan til boyligi u o'chmaydi. Shahar ko'chalarida yursangiz turli xil bannerlarni ko'rasiz. Ba'zi joylarda o'zbekcha reklamalar bo'ladi yoki boshqa tillarda bo'ladi. Lekin meni g'ashimni keltiradigan narsa o'sha o'zbekcha bitta o'zbekcha reklamani oladigan bo'lsak, o'sha o'zbekcha sozlardan ham noto'g'ri talqinlar, harflar, bir tushib qolishlar, haligi yumshoq bilan nima farqi bor deydiganlar bor-ku. To'g'rimi? Yoki tutuq belgilari noto'g'ri qo'yilganligi
Misol uchun bitta shu aqlni, aql degan so'z 3 ta harf u. 4 ta qilib aql deb yozishlar. Shuni o'xshaydigan kimdir aytishi mumkin endi kichkinagina narsa yo'q bir deb. Lekin bu menimcha bu muammo. Bu tilga bo'lgan e'tiborsizlik, hurmatsizlik deb tushunaman. To'g'ri aytasiz, endi buni albatta ildizlari juda chuqur. Til masalasida bitta kichkina katta degan narsa yo'q. Mana o'zbek tili davlat tili deb qabul qilinganiga 30 yil bo'ldi. Davlat tili deb qabul qilindi. Bu qonun. Keyin qonunda belgilanganki, o'zbek tili davlatning suverenitetini belgilaydigan jihatlardan bittasi. Davlatning suvereniteti daxlsiz. Biz ko'pincha mana shu til masalasida mana shu daxlsizlikka o'zimiz e'tiborsizlik qilamiz. Bizni chegaramizga qanday daxl qilishsa, biz qanchalik bezovta bo'lsak, biz qanchalik qarshilik ko'rsatsak, tilimizga nisbatan bo'lgan hurmatsizlik yoki boshqa bir munosabatga ham xuddi shunday munosabat qilishimiz kerak. Biz u hurmat qilmasak boshqa odam hurmat qilmaydi. Siz o'zingizni hurmat qilmasangiz, o'zingizni tilingizni hurmat qilmasangiz, o'zingizni tilingizni himoya qilmasangiz, boshqa odam siz uchun kelib uni himoya qilmaydi va u sizni chegaraingizni bosib o'zinikini o'tkazishga harakat qiladi. So'zlashuvdagi tilimizdagi so'z boyligi naqadar kamayib ketyapti. To'g'rimi? Yoshlarimiz o'rtasida. Nechta so'z ishlatadi bir kunda? Misol uchun 15 tada. Ha, shuni aylantirib nima qilsangiz, o'sha daro oynaday ko'zga ko'rinadi o'sha. Biz harflar ham o'zgarib ketyapti. Kechirasiz-ku, tushunarli degan so'z tushunarli. Che bilan, che harfi, chana degandagi che harfi bilan yozilgan shunda hayron qolaman. Eshigiga dom prodayotsiya deb yozib qo'yadi. Eski shaharda eng bir chalim mahalla, ichkaridagi mahalla. Ongigami o'rnashib qolgan. Shuna qilsam uy tezroq sotiladi yoki ko'proq odam o'qiydi deb o'ylaydimi? Misol uchun katta-katta to'yxonalar, oshxonalar yoki bir narsalar ochiladi-da, "Mi otkrilis" deb yozib qo'yamiz. Keyin savol berish kerak. Kim uchun bu yozuv? Bu o'zini hurmat qilmaslik bu. Agar zarurati bo'lsa, u odam o'zi o'qib oladi. Bu ko'chadagi e'lon nima bilasizmi? Bu ochiq kitob bu. Har kun o'qiysiz uni o'tib. Sizning farzandingiz talaba, o'quvchi o'sha kitobni oldidan har kun o'sha betini o'qib o'tadi. O'sha boshqa tilda bo'lsa, boshqa tilda, xato bo'lsa, xato. Tilimizni asrash uchun ota-bobolarimizdan qolgan merosni behuda sarflab, kambag'al holatga keltirib qo'ymaslik uchun bog'chadan tortib to oliy o'quv yurti, undan hatto korxonalargacha doim bizda qaysi tilga amal qilishimiz muhim ahamiyat ega ekanligini unutmasligimiz kerak. Azizaka, bizni qiziqtiradigan yana bir savolda, hozir televizorda, umuman radiolarda shou, mou degan narsalar ko'payib ketdi, a? To'g'rimi? Biz ko'rsatuvimiz mana o'zimiz xalqimizni bevosita turmushi bilan, xalqimizning niyatlari bilan bog'liq bo'lgan omon-omon kunlar, omon-omon davrlar degan ma'noni beradigan bir ana shunday omon-omon kun keldi degandek bir tong otdi degandek nom qo'yganmiz-da. Sizga ma'qulmi shuni? Albatta ma'qul. Mana hozir bugungi bayramimiz bilan bog'lab ham aytishimiz mumkin. Tilimiz uchun ham omon-omon kunlar keldi. Omon-omon kunlar kelganiga 30 yil bo'ldi. Bunday bo'lganimizda. Biz mana shu omon-omon kunlarda bizni hech kim taqiqlamayotgan, hech kim bizni chegaralab qo'yilmayotgan kunlarda bor kuchimiz bilan harakat qilsak, tilimizning bunday erkinlik holati yana boyish omon-omon kunlariga ham katta yo'llar ochiladi. Ilohim, aytganingiz kelsin. Juda mazmunli va kerakli suhbat bo'ldi, ochig'im. Sizga katta rahmat, ishlaringizga omad, ijodga muvaffaqiyat tilaymiz. Ko'rib juda xursand bo'ldik. Sog' bo'ling.